Assalomu alaykum. Kunning eng muhim yangiliklari tafsiloti bilan studiyada Aziza Madrahimova. O'zbekistonda umra ziyoratini tashkil etish uchun litsenziya joriy qilinmoqda. Bu haqda O'zA xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, umra ziyoratini huquqiy jihatdan tartibga solish, ziyoratchilarning haq-huquqlarini ta'minlash maqsadida bunday tadbirni tashkil etish va o'tkazish uchun litsenziya joriy qilinmoqda. Oliy Majlis Qonunchilik palatasida litsenziyalash, ruxsat berish va xabardor qilish tartib-taomillari to'g'risidagi qonunga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqidagi qonun loyihasi muhokama qilindi. Deputatlar mazkur qonun loyihasining zarurligini e'tiborga olib, uni takomillashtirish bo'yicha partiya pozitsiyasidan kelib chiqqan holda o'z fikr-mulohazalarini, takliflarini bildirdi. Qonun tashabbuskorlari berilgan takliflar asosli ekanligini aytib, ular loyihani pishiq puxta holatga keltirishda inobatga olinishini ma'lum qildi. Qizg'in muhokamalar, savol-javoblardan so'ng qonun loyihasi qo'llab-quvvatlandi. O'zbekiston qonunchiligida 2024-yil 1-apreldan bir qator o'zgarish va yangiliklar kuchga kiradi. Daryo.uz sayti ushbu sanadan kuchga kiradigan asosiy o'zgarishlarni taqdim etdi. Shulardan asosiylariga to'xtalib o'tamiz. Demak, 1-apreldan boshlab farzand tug'ilganda beriladigan bir martalik nafaqa puli, ya'ni suyunch puli birinchi farzandi uchun barcha ayollarga, ikkinchi farzandi uchun esa farzand tug'ilgan paytda ijtimoiy himoya yagona reyestri axborot tizimiga kiritilgan oilaning a'zosi bo'lgan ayollarga rasmiylashtiriladi. Qolgan barcha holatlarda nafaqa to'lanmaydi. Chiqindi pulini to'lamaganlarning elektr uchun to'lovlarini qabul qilish vaqtincha to'xtatiladi. Shuningdek, ko'chmas mulk hamda avtotransportlar bilan bog'liq bitimlarni notarial tasdiqlashda qarzdorlik mavjudligi yagona elektron tizim orqali onlayn tekshirilib, qarzdorlik bartaraf etilgach notarial harakat amalga oshiriladi. Tadbirkorlarga subsidiyalar ajratishning yangi tartibi kuchga kiradi. Subsidiyalar, imtiyozlar va preferensiyalar tadbirkorlik subyektlariga barqarorlik reytingidagi o'rnidan kelib chiqqan holda ajratiladi va qo'llaniladi. Qaysi sohalarga ishga kirishda korrupsiyaviy holatlar ko'p uchrayotganligi ochiqlandi. Bu haqda Qalampir.uz xabar qildi. Xabarga ko'ra, 2022-2023 yillar mobaynida 876 nafar shaxs davlat organlari va tashkilotlariga ishga qabul qilish bilan bog'liq holda sodir etilgan korrupsiyaviy jinoyatlar uchun javobgarlikka tortilgan. Bu haqda Axborot ommaviy kommunikatsiyalar agentligida o'tkazilgan brifingda Korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi axborot xizmati rahbari Sherzod Saparov ma'lum qildi. Mazkur jinoyatlarni sodir etganlarning 282 nafari sog'liqni saqlash, 72 nafari xalq ta'limi, 65 nafari maktabgacha ta'lim, qolganini boshqa soha vakillari tashkil etadi. Sog'liqni saqlash tizimiga fuqarolarni kichik tibbiyot xodimi, hamshiralik, feldsherlik va farrosh, maktabgacha ta'lim tizimiga tarbiyachi va texnik xodim, maktab ta'limi tizimiga esa o'qituvchi va texnik xodim sifatida ishga qabul qilishda korrupsiya holatlari, Milliy gvardiya, ichki ishlar, favqulodda vaziyatlar va boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlarga fuqarolarni pora berishga dalolat qilgan holda firibgarlik yo'li bilan ishga kiritib qo'yish holatlari nisbatan ko'proq kuzatilgan. Toshkent viloyatida mahalla yettiligi a'zolarining ishga kelib ketishi bo'yicha davomat yuritiladi. Viloyat hokimi tomonidan imzolangan qarorga ko'ra, bunda mahalla yettiligi a'zolarining ishga kelishini va ishdan ketishini hisobga olish, mahalla yettiligi a'zolarining ishga kelishi va ishdan ketishi bo'yicha davomatni yuritish mo'ljallangan. Shuningdek, mahalla yettiligi a'zolarining ishga kelishini va ishdan ketishini hisobga olish daftari va davomat hujjatini saqlash, mahalla yettiligi a'zolari mehnatiga mahalla fuqarolar yig'ini raisi tomonidan to'ldirilgan tabela asosida haq to'lanishi nazarda tutilmoqda. Xorazmda egizak aka-ukaning o'limiga sababchi bo'lgan Cobalt haydovchisi 9 yilga qamaldi. Bu haqda Daryo.uz xabar berdi. Xabarga ko'ra, Xiva tumanida ikki insonning o'limiga sabab bo'lgan yo'l transport hodisasi yuzasidan aybdorga nisbatan sud hukmi o'qilgan. Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi xizmatining ma'lum qilishicha, 2023 yilning dekabr oyida Xiva tumanida Cobalt haydovchisi spirtli ichimlik iste'mol qilib, mashinani boshqargan va yo'lda ketayotgan aka-ukalarni va yana bir nafar voyaga yetmagan shaxsni urib yuborgan. Yo'l transport hodisasi oqibatida aka-uka Hasan va Husan voqea joyida vafot etgan. Sudlanuvchi 15-dekabr kuni to'yga borib, u yerda spirtli ichimlik iste'mol qilib rulga o'tirganini,
uyga qaytayotib yo'l chetidagi bolalarni urib yuborganligini, keyin esa voqea joyidan ketganligini va qilgan ishidan pushaymon ekanligini bildirgan. Jinoyat ishlari bo'yicha Xiva tuman sudi hukmi bilan sudlanuvchi erkak Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan aybli deb topilib, unga 9 yil 1 oy ozodlikdan mahrum etish jazosi tayinlangan. Birlashgan Millatlar Tashkiloti Xavfsizlik Kengashi Ramazon oyida G'azoda zudlik bilan o't ochishni to'xtatishga chaqiruvchi rezolyutsiya loyihasini qabul qildi. Qalampir o'z xabariga ko'ra, Birlashgan Millatlar Tashkiloti Xavfsizlik Kengashining 15 ta a'zosi doimiy bo'lmagan a'zolar tomonidan ishlab chiqilgan rezolyutsiya loyihasiga ovoz bergan. Qaror loyihasi 14 ta yoqlab, 1 nafar betaraf ovoz bilan qabul qilingan. AQSh ovoz berishda betaraf qoldi. Uzoq davom etgan muzokaralardan so'ng rezolyutsiya loyihasida doimiy o't ochishni to'xtatish iborasi kelishib olindi. Xabarga ko'ra, oxirgi daqiqada AQSh delegatsiyasi loyiha matniga doimiy so'zini noaniq so'zi bilan almashtirib o'zgartirish kiritishni so'ragan. Taxminlarga ko'ra, AQSh shu yo'l bilan o't ochishni to'xtatish jarayoniga moslashuvchanlikni qo'shgan. Rossiya tomonidan taklif qilingan ovoz berishdan oldin matnni asl shakliga o'zgartirgan tuzatishga qo'shma shtatlar veto qo'ygan. Birlashgan Millatlar Tashkilotining gumanitar yordamni muvofiqlashtirish boshqarmasi Ispaniya hukumatı tomonidan Afg'oniston gumanitar jamg'armasiga 1 million yevro ajratilishini ma'lum qildi. Bu haqda Afghanistan International nashri xabar qildi. Xabarda aytilishicha, Ispaniya yordami haqida 25 mart kuni xabar qilingan. Paket esa qachon yetkazib berilishi ma'lum emas. Afg'onistonda bugungi kunda 23 milliondan ortiq odam gumanitar yordamga muhtoj. Mahalliy gumanitar yordam tashkilotlari aholi ehtiyojlarini qondirish uchun xalqaro tashkilotlardan 3 milliard dollar so'ragan edi. Bugungi kunda Afg'onistonda yordamga muhtoj aholining asosiy qismi mamlakat markazi va janubiy hududlarda istiqomat qilmoqda. Poytaxt Kobul va janubiy Balojiston o'lkasi yordamga muhtojlar soni bo'yicha eng salbiy ko'rsatkichga ega deyiladi xabarda. Qirg'iziston o'z fuqarolariga Rossiyaga bormay turishni tavsiya qildi. Bu haqda Kun.uz xabar qildi. Rossiya Federatsiyasiga kirish uchun favqulodda muhim sabablari bo'lmagan fuqarolarga qo'shimcha xavfsizlik choralari va davlat chegarasidan o'tkazishning kuchaytirilgan rejimi bekor qilingunga qadar ushbu mamlakatga borishdan tiyilish tavsiya etiladi, deyiladi vazirlik murojaatida. Shuningdek, Rossiyaga avvalgi safari vaqtida 2 yoki undan ko'proq marta ma'muriy javobgarlikka tortilgan qirg'izistonliklar ham Rossiya Federatsiyasi chegarasidan o'tkazilmasligi ehtimoli sabab Rossiyaga bormay turishi tavsiya qilingan. Rossiyaga borishni reja qilib qo'ygan fuqarolar mamlakat ichki ishlar vazirligi sayti orqali mamlakatga kirishiga cheklov qo'yilmaganligini avvaldan tekshirib olishi maqsadga muvofiqligi ta'kidlangan. Yevropa Ittifoqi Apple, Google va Meta kompaniyalarga nisbatan surishtiruv boshladi. Ular raqamli bozorlar to'g'risidagi qonunni buzganlikda gumon qilinmoqda. Bu haqda Kun.uz xabar qildi. Qonun yirik texnologiya kompaniyalarini o'z platformalarini raqobatchilarga ochishga majbur qiladi. Amerikaning 3 ta konserni belgilangan talablarni bajarmadi deya ma'lumot beradi Yevrokomissiya. Regulyator xususan Apple va Google'ning o'z ilovalari do'konlarda foydalanadigan biznes amaliyotlarini tekshirish niyatida. Qonunga ko'ra, internet konsernlar 3-chi tomon dasturiy ta'minot ishlab chiqaruvchilarga Apple va Google do'konlaridan tashqaridagi takliflar haqida mijozlarni bepul xabardor qilish imkoniyatini taqdim etishi shart. Rossiya Davlat Dumasi deputati urush davomida Rossiyaga migrantlarning kirishini cheklashni taklif qildi. Bu haqda RIA Novosti xabar qildi. Ichki xavfsizlikni himoya qilish maqsadida hozirgi vaqtda muhojirlarning mamlakatimizga kirishini cheklashni taklif qilaman. Afsuski, chegarani kesib o'tgan chet elliklar birinchi navbatda o'zlari uchun xavf tug'diradi. Chunki ular avtomatik ravishda G'arb razvedka xizmatlarining Rossiyada terrorchilik harakatlari uchun sharoit yaratish, shuningdek vaziyatni beqarorlashtirish vositalarini yaratish uchun qiziqish obyektiga aylanadi deya iddao qilgan deputat. Shuningdek, u Rossiyaga yaxshi niyat bilan sayohat qilayotgan boshqa davlatlar aholisini hurmat qilishini, ammo ularning ba'zilari qo'rqorona rus xalqiga zarar yetkazish uchun foydalanayotganligini da'vo qilgan. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Ko'rishguncha xayr-omon bo'ling.